Prezident Shavkat Mirziyoyevga sport sohasida erishilgan natijalar va xalqaro musobaqalarga ko'rilayotgan tayyorgarlik bo'yicha axborot berildi. Mamlakatimizda sport ancha ommalashgan. Yoshlar sportsevar. Davlatimiz rahbari g'oyasi bilan tashkil etilgan 5 tashabbus olimpiadasi jismoniy madaniyatni yanada kengayishga xizmat qilyapti. O'tgan yili mazkur olimpiada doirasidagi musobaqalarda 6 million 400 ming nafar yoshlar qamrab olindi. Sport infratuzilmasi yaxshi rivojlanmagan, olis va chekka hududlardagi mahallalarda 449 ta namunaviy sport maydonchasi barpo etildi. 5 bosqichli ommaviy musobaqalarda qariyb 12 ming nafar iqtidorli yoshlar tanlab olinib, sport maktablariga yo'naltirildi. Sohadagi har bir maktab muayyan sport turlariga ixtisoslashtirilib, yangi inventar va anjomlar bilan ta'minlandi. Bularning natijasida milliy terma jamoalarga sportchi yetkazib berish ko'rsatkichi ham oshmoqda. Professional sportchilarni xalqaro musobaqalarga tayyorlash bo'yicha ham zarur choralar ko'rilyapti. Ayni kunlarda Janubiy Koreyada o'tayotgan o'smirlar o'rtasida 4-chi qishki Olimpiya o'yinlarida tog' chang'isi bo'yicha sportchilarimiz ishtirok etmoqda. Ma'lumki, bu yil Parij shahrida 4 yillikning eng nufuzli musobaqasi, yozgi Olimpiya va Paralimpiya o'yinlari bo'lib o'tadi. Hozirga qadar atletlarimiz ularga mos ravishda 17 ta va 34 ta yo'llanmani qo'lga kiritgan. Sportchilarimizning yana yo'llanmalar olishi va musobaqaga puxta tayyorgarlik ko'rishi uchun barcha sharoit yaratilgan. 2025 yilda Toshkentda o'tkazilishi rejalashtirilgan yoshlar o'rtasida Osiyo va Paralimpiya o'yinlariga ham tayyorgarlik ko'rilmoqda. Olimpiya shaharchasi qurilishi jadal davom etmoqda. Joriy yilda ijtimoiy dasturlar doirasida 42 ta sport inshooti qurish va rekonstruksiya qilish rejalashtirilgan. 5 tashabbus olimpiadasi qamrovini yanada kengaytirgan holda ishtirokchilar sonini 7 millionga yetkazish mo'ljallangan. Sport maktablarida qo'shimcha 1000 dan ortiq guruhlar ochish ko'zda tutilgan. Davlatimiz rahbari sport ta'limini rivojlantirish, sportchilarni xalqaro musobaqalarga tayyorlashda ilg'or yondashuvlarni qo'llash bo'yicha ko'rsatmalar berdi. Davlatimiz rahbari huzuridagi bugungi taqdimotda 2023 yilda sportga erishgan natijalari va 24 yilda istiqbolli rejalarimiz muhokama qilindi. Misol uchun 2 yil mobaynida 5 tashabbus orqali 22 yilda 6.1 million yoshlarimizni jalb qila oldik. O'tgan yilda 6 million 400 va bu yilda 7 million deb gapirganda davlatimiz rahbari bu raqamlarni sinchiklab ko'rib, buni millionlab yana qo'shsa bo'ladimi? Har bir mahallada 24 yilda qancha bosqichga yana ko'tarib bersa bo'ladimi? Aniq manbalarni ham ko'rsatib berdi. Bu marranni biz yuqori olishimizga topshiriqlar oldik. Ikkinchi yo'nalish bu 254 ta maktablarda doimiy sport bilan shug'ullanadigan yoshlarimiz sonini gapirganimizda oxirgi 2 yilda 300 mingdan hozirgi kunda 332 va bu yilga 24-yilga 380 mingga reja qo'yganimiz.